Mana shu O'zbekistonda hozir nima holatda, mana поворот ni yoqdim. Kim yo'l berar ekan, qani? Мужик bo'lib bor. Mana bitta поворот ni yoqdim, tiqib kelyapti. Hamma tiqib, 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 tiqib kelaveradi. Eng пидарас holatda bor. Mana shu yo'l so'rab turaverasizda, mana shu. Sekinlik yo'l so'raysiz. Aql ishlagani yo'qda mana. De aql ishla mana deb shuni yo'l berib yuboradigani yo'qda mana. Turibman, yo'l so'rayapman. Ne kirib yuborsam, voy, nima qilganing, voy, mani mashinam yo'q, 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 yo'q. Deyishdi biladi, biladi. Yomon нерв o'ynaydi shunaqa holatda. Ey. O'zbekistonga kelib mashina minsa, odamni asabi tugaydi. O'zbekistonga kelib mashina minsa, odam вообще asabi tugaydi. Ana Rossiyada, Qozog'istonlarda yuramiz. Bitta поворот bossak bo'ldi, сразу yo'l beradi. O't deydi. Bizda shu пробка da tursa ham shu tiqib olish kerakda.